Bilimlaringizga rozi bo'ling. Men sizni yaxshi ko'raman, hammamiz yaxshi ko'ramiz. Rahmat, ustoz, Alloh rozi bo'lsin. Bergan bilimlaringizga rozi bo'ling. Judayam ko'p mutaxassislar ko'pligidan baribir sizlarda baribir выбор bo'ladi, yo unga boring, bunga boring. Shuncha mutaxassislar ichida aynan mani tanlab kelganinglar, u man uchun judayam katta yutuq. Har safar, har kursimda qizlar bilan xayrlashganimda boshqacha, qalbimda bir ham xursandchilik, mas'uliyatdan yengillaganligim bo'lsa, lekin hamda ko'pda, rostdan ham qalbda judayam chuqur iz qoldirdinglar, rostdan ham. Eng ahil gruppalarimdan biri bo'ldinglar, rostdan ham. Hamma bir bilan kelishgan holatda, поддержка qilgan holatda, tushungan holatda bir birini. Bemor o'quvchilar bo'ldi, baribir ularni ham tushundinglar, haqqiga duo qildinglar. Hammanglardan kattakon rahmat. Man bitta o'zim mehnatim yetmas edi sizlarni shu holatga olib kelgungacha. Sizlar mani поддержка qilganinglar uchun ham shu holatga hammamiz keldik. Inshaalloh, kelajakda zo'r zo'r klinikalar ochib, hijoma mutaxassisi bo'lib, butun bir dunyoga tanitishinglar xohlayman. Klinikalar ochinglar, chaqiringlar, maza qilib o'tirishlik nasib qilsin. Hammanglarni yaxshi ko'raman. Man sizlardan roziman, sizlar ham mandan rozi bo'linglar.